10 milyondan. O'rtoqlar. Mamo qoramizni 11 milyondan. Mana sizlarga eng arzon joyiga. 40 ming aka? 40 mingdan. Ha. Olib sotarganmi? Yo, yo, yo. Bu ehsonga. Sherik bo'lmoqchisiz. Ha. 40 mingdan. Bizda anu kecha bozorda 44 ming bor. 44 mingdan qo'ydingiz. Ko'rsiz? Ha. Ana o'sha mol 40 ming so'm aka. 40 ming so'm. Mana. Bir tonnasini 1000 so'mdan qilib olasiz, qancha bo'ladi, razisi? 4 tonnaga. 400 ming bo'ladi. 400 ming bo'ladi bir tonnasi. 1000 so'mdan hisob, 4 mingdan hisoblasangiz 1 million 600 ming bo'ladi. 1 million 600 ming so'm arzoniga 40 mingga aylanadi-ku. Mana sizlarga. Mana shohrimonlar qanaqa o'zgaradi o'rtoqlar? 43 mingdan ketyaptimi? 100 millionlik kreditga. O'zligisi tanlab olishni boqmaga faqat. Rangda qisqacha to'liq ma'lumotni xudo xolasa Sanjar akamdan olamiz. Bitta molga necha pul rasxodligini akamiz tiniq ma'lumot oldik. Bitta molga qancha rasxod bir kunda? Berilgan savolga to'liq javob oldik. Videodan uzoqlashmaysizlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Tozalaridan kelgan. Mana. Mana. Mana shunaqa originallarini olish uchun Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani Petletkada joylashgan Sanjar akan fermalaridan video obzori zonani qilib beramiz inshaalloh. Toza qolib preliminoylari kelgan. Sanatoriy. Assalomu alaykum hurmatli chorva xavs obunachilari, buqi ishqvozlari. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani Petletkada joylashgan Sanjar akan fermalariga keldik. Birinchi qo'l optim toza qolli preliminoy o'zlari olib kelib tez sotib chiqib ketadilar. Videoni boshlashdan oldin hurmatli obunachilar mehnatimizni qadrlaydigan holatda bir dona like bosib qo'ysangizlar bizlarga bu yanada zo'r videolar chiqarishimizga motivatsiya bo'lardi. O'rtoqlar mana kelganingizda o'n tarafda darvozadan kirishingizda to'g'rida tarozimiz bor. Greenford bu qadar kelgan shu to'g'risida qisqacha to'liq ma'lumotni o'zlaridan olamiz. Qani ketdik. Fermani ozodaligiga, keyin buqani sifatliligiga o'zingizlar bir qator ko'rib baho beringlar. Turgan joyidan olib chiqib birma-bir yurg'izib beramiz. Qurbon hayitga ham bor, shu to'g'risida ham savol javob qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xorin yaxshimisiz, sizmisiz? Sanjar aka. Charchamasiz. Sizmisiz? Sekin, xudoga shukr. Assalomu alaykum, podpiskalaringizga. Qalaysiz? Ey, aka. Sanjoning sog'mi? Aka, nimalar haqida bugun tanu anaqa video olishimiz kerak-da? Mana, aka siz so'ragan, bilam. Sanjar akamdan olib, sotgan okalarimizga paraga topganingdan bir kommentariyaga bomba qilib yozib qo'yinglar. O'sha birinchi qo'l o'zlari Bu gal qaysi davlatdan olib keldik buni? Qozog'iston, Pavlodar. Pavlodar? Qaysi biri Uralskiydan kelganlar? Abla Pavlodardan kelgan, Greenford. Bular tonnali Greenfordlar. Ha, bular bundan oldingi oy olib kelgan molimizni. Akalari. Akalari? Bularni o'sha zotdan foydalanib bo'lishda bular ular. Bular ishladi. Ishladi-da bular. Endi bu yoqqa atib ko'rmagan, okey. Bularni xo'jayin? Xo'sh. Narxlarini necha pul qo'yamiz? Qurbon hayitga yaraydimi, yaramaydimi aka? Nima deysiz? Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi-da? Alloh barakasini bersin, zo'r bo'ladi, aka. Ha. 64 65 vaqt beradi bular, aka. Inshaalloh. Xudo xolasa mana. Mabodo
حالا من بیاید این سوال ده از در هم بلمیله کیل شما گمیز ترازگی خانچی در قویم زکر شدن ترازگی همه یا آیا آدم ترازگی بلمده ما آیا آدم قوی باده بودم بود فرقی یو نیچ بول کم باره که شونو کت دلن کت دلن همه بیت جای درمه فرقی یو قنی دانه بایگه نیچ بول بیت جایگه نیچ باره این آکه بودتا چه ممنقه نفسه ده بیت تون نلیگلیم بارده 950 کلار 890 کلار بر تون نه چون اسم خرخل ده یولو دقیقه بیدمز آکه سنجره که لبی آکه من کاتلرانی کردیک این شلن اوکلر با ما میده داره با آکه پرستت بیرسیز آدم آدم من خورمتلی آبوناچلی کراسلی من تون نگه یقن تون نلیگلاره 850 900 دیلی من بر تون نلیگلاری هم باری چیده خریده اکه شونه اوکلرانی کرسد توزه دارن پیلیمی لارن پیلیمی نوی دیستیسیز پیلیم دیستیسیز خانی بله نمیخ خرخل بطور تکه اوکی بیت بچه ممنقه نرسده مالچه حالی سرطه رو که با مگنده کراسمه منه پلیم ترگه منه پلیم منه منه یانه در ترگم پلیم یعنی بند سرطه رو که قلشده اصلا کچه طرف ده اوکی منه سده آگه من شونه قدر آگه من میگم پلیم دیگه قره منه ترکتی منه او یم پلیمه شونه سده آلسه این آیات آمان دی کرم زیاده مرسده باخته اکه شونه بولده من بولده خدا حالش پلیم بولده بینم ها؟ پلیم بولد پلیمی نوی بولد من بولن ایچی ده باره گم که؟ بولن ایچی ده ما اوکی من پلیم کچکی نداده این بولن من کارست منه بول نیچی آیدن نیچی آی گیچه آقا سیزده بیتا آل 7-8 آیدن باشننده نره اتمنده اوکی من پلیم اوکی جان من کارست من بولن خم از پلیم آز سیگه کچه گاب چک برد شده من اش پلیم نه نره دو جاز زد دیگم با اشتر تراز که قلیده من اشتر پلیم کارست من اوشه اوکی من نقه نفسه ده بوچی اوز مالشونه ایتیب دراده صفتنه اوز دین اجره ده منه منه شونده کورو آسوزه منه قده بلو چخورده تروب ده بزه بر میتر تیپ از ده ترومزه کورو آسوزه منه صفت بلن یورو زمزم کچه چکنه کوری زدیلی آن قاریله نیچ پلیم باش نمیاد نخ نوالد. 10 میلیون 500 میلیون باش نمیاد. 10 میلیون 500 میلیون پلیم اینو نه خبر است. خبر دامس. نیسته؟ تا اونا 10 تا 15 تا بود. 10 تا 15 تا. اونا که 12 میلیون 13 میلیون ماست که باش. کارتان آتیس قرار قرار زیگان گپ داشتیم. گپ داشتیم. منشی اون طرف تو قرار نیچ پلیم اینا تخمینه گانی. پس قرار. منشی قرار. این بو کات ماله آکی بود 2 آش یادم آشته یه بات. بلا خواه سر تیره که بولده خدا خالصه بو قرامه نه بولده اوکی منش قرامه چه چه کتا بوله چه کتا کتا ماله بله اوکی کتا ماله فقط چخورده ترکی دیه کاره ده اکی آش ماله چه بله انه چه منه منش قرامه که من چه قالی چه اوکی منه قراسمه تازه منه منه من اوزم چشتم منه جانی زاو گفت خراب ترشی نمانه سلام منش خورانه بیت جایی ده بوله دیگم باشه بره گستیم بیرسم آکی 20 میلیون 22 میلیون لیمال ده سی خانچی نقه بیرس 18 یارم نقه بیرم آکی 19 هم بس 18 یارم نه منش مال ده 18 یارم نه نیچی باش بودتو مثلا 20 تا باش دیلی یکی 20 تا بود قد کچی دسته که بیرس چه ارقالرن کوریلا ارقالرن هم تور بچیم کراس مه؟ من شلن اکلرن کورستی خواهز من معتبردگی سر داره که شاخلی منه تو قاد بیرودم سواله من گه شاخلی این افکتی زور دیلی سیز شون گه خنه که سواله گه جواب بیرد این همه از قداغ بالا خلاقه بالا من شاخ حال نیزده توبتی من یا نیزده توبتی شاخ بالا اسمه من یه شاخلی افکت بیرده تو خالدن کوره داد دیلی تو خال چرا آید آب چکمزم آب چکم سیلی ویدیوانو کورشت دوام بیتو بی لیک دنی باس مگله باس قویله آبونو بو مگله آبونو قویله تحتت این ارزان جایگی کلی این ارزان اوزیل کوره بخوا بیرسله کلمه گم که سلام ایتی کنیم مشکل لنه کور گرنیم وای جانی صاحب منه یه مده عموم من بدم میاد تو یکی؟ منه
نه بو بنا که نفس آتا شو چی طور آتی؟ سو بخواده جان این صاحبو بنا یعنی بو ویست بلتان ویست کتر شو ازم هسته آد لگه؟ بقیده؟ استین غنه استین غنه کوادرات لگه کتر درنم باشده واردی گورت آلا آنه سنجره که بلانه خوش خنقه سوال برسن میگه که توزه لگه نگره من گره ای چان این زابه خزقان اوگلارمز یکه 90 177 77 56 رقم لرگه قنقر آقل باقلن ایشیلی میکن اوکی پلیم من مشن هست پلیم ده پلیمی نویمال مشن که بولده اما پلیم آوات که از ده براز قمت بولده نو افکت اوش نکه بولده خریم خریم من خانه حاضر سیزی 6 آیدن 10 آی گچه تو رایلین ارتسته بلن باقسه نیش کلو دن وی سال هست 10 آیلی یعنی تو 6 آی 7 آی 8 آی 9 آی 10 آی گچه آلینگم اوکی مال خنچی کت درش کن سر ویست آلش کترش گوده ده؟ سالچه 6 آیلی 500 گرم 600 گرم ویست آسه اوشی بریاش 9 آی 8 آی بگنه که اوشی 1 کلو گچه خرده 1 کلو 100 گچه خرده بلا را گفر روی من بود تا سال برو منه قربان خواهید که تا ایار تورت موچه سا کوریله منه توشلان قده منه آنه آنه قده توشش قده راستان آزه من شولانه اوکالر بارست ده همه تو بطوی آکه خوش جوانی ساقه بلا بیت جای دکیگم آکه خوشه اوکالره بانو ایسیده بازه فیبرال ده پلیم گریفار چکر گرندیک بانو اوشانه منشن بالده اوشه Hurmatli obunachilar, akamizdan kelib olgan odamlar sizlarga shunaqa o'zgaryaptimi? Shu to'g'risida kommentariy yozib qoldiringlar. Bir ko'raylik, Sanjar akam. Mana. Sanjar aka, bularning narxini nech pul deysiz aka? Yopishtirib eting dastavkalarimni. 10tasi bitta joydami aka? Ha? Keyin mana bunaqa bo'lsa. 2 tolar, 3 tolar, 4 tolar pulini bersa, 5-6 kun boqib tura olasizmi Qurbon hayitgacha? Mayli, mayli. Savobiga sherik bo'lamiz. اونه قطعی گلی گلی اوینا رو رمزا؟ بباراده اونده پوله نگیرش لی برستی؟ بباراده خانچه دندیسی؟ خانه ایتیج؟ 35 میلیون اکی 30؟ 35 میلیون یا سیز یابشتر ایتی؟ بزر تاش گین دیورمز گه اکی؟ خب خدش اکی بازار دمست بزر کتی فیرم بزر آز اوقاتلر تکیم بزر آیا تکیم پاگی تکیم دیوارده ishchilar ajoyib kez bo'lsa shu mana bu qaraylik mana tozalar bo'ladigani nechi pul qilib berasiz bitta degani bitta deganimi bitta joydami bitta joyda gapiring tanlab olsa endi 500 ming 1 million tushib bersak ham tushib bersangiz kerak aka Qaytarlari? Qara, qo'rqmaydi ya. Bali urma, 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 urma. Mana nechi bu narx beramiz? 33 dan qilib beramiz, aka. 33 dan. Ha, Alloh barakasi bersin. Ash bitta joyga bo'lsa 33 dan beramiz. 33 milliondan. Hurmatli obunachilar. Mana sizlarga tayyor kelib, tanlab sudasini qilib mayli o'sha kuni xudo xohlasa inshaalloh mashinalarimiz bor aytgan joyinglargacha dastavkalarni kelishib olasizlar ortib jo'natadilar endi hozir bularni ukalarini chiqaramiz xudo xohlasa olgan odam maza qiladi sanjar aka nima deysiz xudo xohlasa xudo xohlasa shunaqa bo'ladi bu mollarni ichi biza 42 ming 43 ming 41 ming sotganmiz o'zingizda esingizda bo'lsa bundan chiqarganmiz bundan oldin kattalaridan chiqarganmiz 42 ming qo'yib berganmiz Bunani necha kundan keyin qo'yib beramiz? Hozircha, qo'yib beraveramiz, farqi yo'q. Hozir mana bunaqa narsada Xudo xohlasa ko'pchilik akalarimizni hayitga, qurbon hayitga, ehsonga yaxshi mol qidirishadi.
biz ana narxni ko'tarmaymiz-da. Tushiramiz, aka. Tushiramiz, ha? Tushiramiz. Naborot. Ha, naborotiga tushiramiz, 40 000 dan qo'yib beramiz. Tarozga. Unaqasiga o'ynaveramiz. Necha kundan keyin? Necha kundan? Kuni nima edi? Men batareya bordi, aka sizda. Bal bugun emas, erta emas. Kuni necha palon? Oke, batareyasiga ham rozimiz. Rozimiz. Ha, Alloh barakasini bersin. Rozimiz. Alloh rozimiz. 40 000 dan? Ha. Qo'yib beramiz. Tarozga qo'yib berasiz. Ana endi Sanjar degan nomi chiqadi. Endi aka, bundan oldingi anaqa videolarda ko'rganmiz, siz 42 000 qo'yganmiz. Eng arzon anaqa shuni marta qo'yganmiz-da, manaqasida ham. O'zi aslida hayotda tushish kerak-da. Qurbon hayitga niyat qilib, hurmatli obunachilar. Mana so'yaman, qurbonlikka jonli ato etaman. Mana tarqataman degan ukalarimizga 40 000 dan ekan, 40 000 dan. Siz bugun kelib suvda qiling, ertaga kelib suvda qiling. Olib chiqib ketadigan kuningizgacha boqib berishimiz mutlaqo bepul. Endi aka, buchi mana bunaqa narsada, bulardan keyin bu kim kelib qolsa, xijolatli bo'lib qoladi-da. Buni ko'mamiz, aka, buchi burchi yo'q. Qattiq emas uni. Shifozi ko'p. Endi olib chiqib ketgan yaxshiroq-da, biz xotirjam bo'lamiz. Endi o'sha alohida 3-4 ta bo'lsa, bitta qoraga. Qani? Qoch ko'pchilik mana qo'yam chiqardim-da. Unaqa siz aytgan holat bizada ko'p bo'ladi-da, aka. Ya'ni molni olib qo'yishadi. Ish buzilmaydi. Yo, ish buzilmaydi. Bizada ham muammo emas. Kimda klient kelib, bu sotilgan desa, sal anaqa bo'lib qoladi. Ko'ngil xijil bo'ladi. Aka, beryapsiz-chi dedi. Mana oldiga olib ko'rsatib beramiz. O'zimiz uzoqda, soyada turibmiz. Mana qaranglar. Mana Muzaffar aka. Hech tortib men kelgan aka. Tarozga 40 000 dan xohlaganingizni tanlab olasizlar. Aka 31 million chiqib qolsa ham rozimisiz shunda? Ya 21 million chiqib qolsa ham rozimisiz, aka? To'shna? Ha, ha. Hozir 33 million dedik, shuni to'g'risida. Ha, 21 million chiqib qolsa ham rozimisiz. Chiqqan edi endi, nima deysiz, aka? Bu yopishar. Ha, bu yerdan 40 million ham chiqib qolishi mumkin-da, aka. Gapkaniga. Ha. Shunaqa. Qaranglar. 63, 64, 65 vaqt beryapti. Vaqt, ha? Vaqt beryapti. Va urmang, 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 urmang. Menga anaqa chiqib qoladi. Mana qassob akalarimiz olib olib so'yishdi. 40 000 dan. Tak, kichkina olmoqchi. Hurmatli obunachilar, bularni hozir kirgizib yuboramiz. 40 000 so'mdan taroziga ketdi bular. 40 kirgizib 35 million oyoqda. Immunni shularni 6 oy orqaga qaytamiz, 7 oy orqaga qaytamiz. Maydalarini, ukalarini olib chiqamiz mana immunni shularni. 7 oymi, 8 oymi kichkinaligi bulardan. Necha oylarni ular? Qo'rayib. Mana bu yerda bor, aka, 7-8 oyliklari bor. 7-8. Mana ularchi, necha oy? Ular 1 yosh, 1 yarim yosh mashdan. A, bundan o'shanda 7 oy, 8 oy kichkinalari? Yo, bu 3 yoshli bu qala, aka. 3 yoshlimi? Ha, 3 yoshli bu qala bular. Mana. Olib ko'ringlar bular. Mana hurmatli obunachilar, hozirgi tonnalik buqamizani. Ukalari. Qozoqoli pilimiyonlari. Hozir Sanjar aka bizga qarang aka. Nechta qora bo'tda? 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ta. Qo'y voy. 10 tadan oshuvga bo'lib qo'yibsizmi? Ha, ko'p. Bular necha million? 20 million, aka. Kami bor. 10 millionligi bormi sizda? Bor. 12, 13. Bor, hammasidan bor. Hammasidan bor, ha? Hammasidan bor. Biz hozir endi kattani ko'rsatdik, o'shandan etap-etap tushamiz. Mana. Mana ko'ringlar. Rahala. Bular yoshi necha yoshlilar? Aka, bular yo'ldan kelgan, bular 1 yarim yosh. Ana. Chiroyli ekan. 1 yoshdan oshgan bola. Ichida mana bitta shohliklari ham bor. Pilimin o'ylari. 20 million kami bor-a? Qo'rani olgan odamga necha million qilib bera olasiz? Qilib beramiz, aka. Xayrbom o'tadigan joylari? Xayrbom. Ha, buzi o'zim. Sifatni qarang. Telefon raqam, ikkita nomeri ekran ostiga yozib qoldiramiz. 91-lik bilan 777 77 56 raqamiga 99-lik bilan 785 90 90 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin o'rtoqlar.
تازه قالی پلی می نویسه اوره گلر گه ارتا حالا سنجره که؟ لابه 100 میلیونی کردیت لگیم بیر ارامز هم؟ بیر ارامز اوکی دکمیت لی باره؟ بار آچین قره ایزه قره ما قره اوتور امزه این سال تیز لشمز بیا آقا گه یاقه؟ دادم هاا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 ا
ko'rib, ko'zingizlarga yetgan hech narsa yetmaydi. Telefonni men qanaqa chiqarib berayotgan bo'lsam, xato joylariga oldindan o'zingiz so'raymiz. Lekin maqtam emas, toza qoldi. Zo'r, birinchi sort. Ochildimi? Ha. Sim. Mana. Bular bundan keyingi pakalik. Jonivorlar. Mana o'rtoqlar. Bu qo'rada necha bosh bor aka? Bitta bor, aka buni davomi ham bor-da, mana bu yerda. Ko'rasizmi? Ha, davomi ham bular ham bor-a. Buni ichidachi endi ana bitta-ikkita zoti buzilganlar qo'shilgan. Aha. Ular qovuradi. Chunki undagi joy yo'qligi uchun. Mana. Ko'rasizmi? Qo'yib qoling, lekin sartirovka qilmabsiz-da hali. Ha, sartirovka hali vaqt bo'lmadi, aka. Kelib oldingiz-ku? Kinetlarimiz qo'yilyapti. Qo'rasiz ichida bor, bitta-ikkita bor. O'ana. Ularni qo'rasiz, mana bunda toza pul. Men o'shanisi ham kirganida narxini ayting. Mana. Shu qo'rayda alish qolmaydi-ku dada. Qo'rasizmi, qo'rasizmi? Sifat, mana. Aka endi bularni boqsa, ko'rsatdi-ku akalarini ko'rsatdi-ku, tonnali bo'ladi deganlar. Ha, shunaqa. Boqish kerak faqat, mehr kerak. Hozirgi rasxoti necha pul mana shu? Shu sasena degan rasxot. Endi mendagi rasxot aka 10 millionni 30 million, 10 mingdan 30 minggacha. 10 ming so'mdan 30 ming so'mgacha kunlik rasxot. Imini shularga necha pul rasxot taxminan bo'lsa? Bo'ldi, 18 ming, 20 minggacha bo'ladi. To'g'ri, jasur ekan, xuddi shuni hisoblab beradi. Bir xulodan 35 million, 40 ming. Ay. Anaqa rasxot. Vaqtma qovarmanglar, hurmatli obunachilar, bular buqa. Bular quruq yemiz. O'zlari ham. Akel shu qaysi? Mana odlarga shoh ko'ring, mana shoh dosti, mana shoh. Sifat qani? Bir xil, shoxi bor mana, shoxi yo'qini bir xil mana. Mana, shox sizni. Mana aka. Mana. Agar olib sotar bo'lmaganingizda sotmasizdiz. Ha? Necha kun mehnatingiz ketdi shuni? Baribir siz ham u yerdan bozordan olmaysiz-ku aka. O'rmondanmi qaysi? 15-20 kun ketib qoladi. Ketadi, fermadan yig'ishga. Bular plemdan olingan aka. Rezonu shpoch bo'tdi. 100% plem. Mana qarang, qo'ch aka, davomi bormi shularni? Davom. Bora. Optim oladigan olib sotarlarga ham nima qilasiz? Beraveramizmi? Foyda bormi olib sotishsa? Dehqonga bersa bo'lmaydimi? Bularda ham bor ekan, bitta-ikkita. Ha, aka, endi bitta-ikkita hali sartirovka bo'lmadi. Bu ichidachi ularni chiqarish kerak edi, anta qo'shilgan. Yaxshini qarang. Filmini shunaqa ham ana boqib bergan bo'ladi, turgisi kelmaydi o'rtoqlar. Bog'da ichida 5-6 3 4 qo'shilgan. Ular hali chavchoq chiqmagan, aka, bular bir. Bularga endi suv berasizmi, aka? Hozir suvi yo'q bular yonida. Ha, bular hozir och bular. Aha. Bular kelganda endi 5-10 kunda bular. Bular necha yoshlilar? Bular hozir boshqacha bo'lib qoladi. Bular yoshi nechida, aka? 1 yosh, aka. 1 yosh. 1 yosh, ha? Bular 1 yoshlilar, hurmatli obunachilar. Mana, narxi qanaqa buni? Qo'rani ayting. Narigini aytdimi? 20 million birinchi qo'ramizni. Ha, ikkinchi qo'rachi. 18 million. Bunisichi 17 million. Ya, yopishtirib, o'zlik suvda qilsin. 16 million, aka. 16 million. Bo'ldimi? Bo'ldi. Jonim akam. Urush bermaysizmi? Ash qo'rasi bilan 16 milliondan beramiz, aka. Mana. Mashalloh, 16 millionligini ko'ringlar. Tanlab olishga ham farqi yo'q-a? Tanlab olishga 16.5 qilib beramiz. Shoxi yo'q, to'qolini olaman, gurubiya. Farqi yo'q. Xolingan qo'rayda yig'ib turib o'tdim, narxi o'zingizlar chiqarasizlar. Yo'lida qilib beramiz, aka. Arzon, o'zlari bor, o'zlari olib keladilar. Ketdik mana, keyingi qo'rayga. Keling oldi aka. Bu qo'rani bir narsa qilamiz. Aka, lekin siz bilan video olish yaxshi. Chunki joyingiz keldi. Xohsiz vodiylik bo'ling,
Haqsiz Toshkentli bo'ling, haqsiz Voxali bo'ling, hurmatli obunachilar. Hammamiz teng huquqlimiz. Faqat toza original sifati bo'lsa sifati deyman, tozasi bo'lsa tozasi deyman. Bularning ichida aralashmagan, hozir bu qorada yo'q-a? Bor aka, bitta ikkita bor. Bitta bormi? Ha, bor aka, shu yerda bitta bor. Mana. O'sha qo'shilgan nechinchi sort aka? Ikkinchi sort. Ikki. Mana bular ko'rsatayotganlarimiz. Bir. Mana bu ikki. Mana bu ikki ekan mana. Qayerda ajratsa bo'ladi? Ajratilgan joyini aytib keting. Buningchi mana o'zi. Qilim ajratib turadi, aka. Mana. Chiq. O'rtoqlar. Changi to'radi bular. Fu. Ozlarga ismini o'tib oling, o'shaga chiqaramiz. Bular narxini necha bilan qilib berasiz? Buni ham narxi 16 million qilib beramiz, okey. 16? Ha. Yopishtirib urasizmi sal? Mana hali yo'lida qilib beramiz. Endi okey, anaqa. Pilimichi. Ozgina narx qimmatroq bo'ladi o'zi. Joyida ham qimmat, joyida ham qimmat, men buni boqqan odam biladi. Bundachi previs katta bo'ladi. Farqini aytib keting, 2 bilan 1. Masalan, men ko'rsatayotgan pilimni o'roqlarim bilan buni solishtiring. Jonki, iltimos, rezultatni o'zingiz gapirib keting. Aka, ana rezultatni oldik-ku. 10 ta kattasini chiqardikmi? O'sha kattalari bir kunda 1-2 kilo vez oladimi, olmaydimi? Ha, uni osh oladi. Uni osh oladi. Uni osh oladi. Ishiga, aka, ular ko'p oladi. Xoh u begona, xoh qarindoshingiz bo'lsa 16 dan ketaveradi. Ha. Farqi yo'q, odam ajratmaysiz. Shunaqa. Mana o'rtoqlar. Keyin yuqoriga o'tamiz. Qaranglar. Eng qimmati 40 ming so'mdan 20, 18, 18, 16, 16 bo'yapti. Endi kelib olishingizga bog'liq. 10 millionga ham bor, aka. Ha, o'sha qatorga o'tamizmi? Ketdim. Qani ketdik. Mana o'rtoqlar. Arzonidagi ketdik, arzoniga. Arzoniga. Hazillashaman, qo'pol hazillashaman. Kaltangizga o'xshaydi, nima o'xshaydi? Astag'firulloh. Yo'q, xudo o'zingiz kechirgin. Qani, ana qilinglar. Haydaylik yigitlar. Chiq. Faktura baqir qaydagi? Chiq. Sanjar aka, bu arzon tarafiga o'tdik-ku hozir. Shunaqa. Arzon taraf bo'lganda sizga kichikroq molni. Ha, kichikroq. Bular pelemmi shunda? Bor, buni ichida ham mana bir 3-4 ta aralashkalar bor, bitta. Hozir sizga ko'rsatib beraman. Mana aka pilim, mana. Mana pilim. Aha. Mana pilim. Mana. Mana. Mana, ko'rasizmi? Sizlar siz pilim emas, aralashkani ko'rsatdingiz. Mana, ko'rasizmi? Mana o'rtoq, hurmatli obunachilar. Bularni nech bilan deyapsiz, aka? Chuch. Ajoyibligini qarang. Kichkina. Boy, qotib olardi. Kichkina bo'qotdi. Kichkina. Azizga kishiroq ekan mana shular. Mana mana shular anaqada, bizni zoti buzilgan bularni. Ana shu. Pilim emas bu. Aka, bularni nech bilan qilib berasiz? 10 million, aka. 10 million. 10 million, ha? Mana shu 14 ta bor. Qarang, siz o'tib beradigan qilib aytasizmi men bilan? Siz bir gaplasha olaylik. Yo'q, taqalganini gapirasiz. 10 milliondan qilib beramiz, aka. 10 milliondan, ha? 10 milliondan qilib beramiz. 10.5 ham demabsiz-da, sizlashdi. Mana bular 10 milliondan. Hurmatli obunachilar. Ajoyiblari ko'paygan, ha? Ha. Bular ozgina o'sa deganda bular hali kichkina o'kka bular. 14 bosh 10 milliondan. Dastavkalariga qanaqa qilib berasiz? Siz nechta olganga qilib bera olasiz? Mana shuni hammasini olganga qilib beramiz. Menga 20 millionlik kerak emas, 15 ham kerak emas. 10 millionlik bo'lsa, o'zim kuzgacha yetaylayman deganlarga, mana sizlarga o'rtoqlar. Pilmini bitta ikkita ichida bor ekan aralashgan, o'zlari ko'rsatadilar. Haydavoringlar bular. Aka, mana hozir mana shu toza pilim. Shular? Toza pilim mana shular. Bu mana shu ikkita, uchta. Bu necha oylik shunda? 6-7 oylik, aka. Bo'yini balandligi eng pachog'i 1.5 bo'lsa kerak. 1.10. 20-si ham bor. Haydavoring buni ichkariga. Joyiga qo'rayni qamab yuboramiz. Hozir 10 millionlik chiqdi. Bundan keyin nimasini chiqarib beramiz? 11 millionlik. 11 million, ha? Mana.
جانی زاوی مامو واسه شرایطی ولاده که؟ آه شدگه. سنجره که؟ آه. مرکزداری هم طور پنچی کنه یوش. من از لیگ 10 میلیون لیلا. بیت جایده جایده. آقای خوراس میلاد. بر جایی که خوراس میلاد اول دیگه آقای لرم زیگه. آنها اینه داوری لیکیل ده. یه خالق ولی میزن. خالقیم خوبه. آقای لرم زیم. آه ابو نشل لرم زی. بیت کیت اول دیگه آقای لرم زیم. من خوش لگم دیم انا. آه. بو نه چی سر شو؟ یه پلیم می بو. یه پلیم مس. یکی بو. با خاره یشاتو یه تمانو من اگر لرم چی. یا قطارش کردی. منم پلیم نه. خیلی لیگی گیت له. خیلی مایل بیت از خوک کسی خوک کتار خوگان از خیلی. من هست لگه. سنجره که بلند نمادیم از دانه باید کی یوکی کیله باید گه ما. آیا دوست داری بلند؟ آیا ده؟ بلند بوی خدا خالصه این پکنسه. بو آکی 12 میلیون لیک قدم است. 12 میلیون لیک. خدا هست بلند واسه ماشین 11 میلیون نقد دادن است. 11 دنه؟ ها خدا هست بلند واسه. تلفن کردن ساتو آردم و بو میده خدا خالصه. یه من اگر نصب بوم اگر نادل که. منه خورمت آب نشله. 11 میلیون ده نه چی باش بود ده؟ 35 ده. 35 ده. همه گیت داد آقای مزه ولاد. اون ت 11 ت 12 ت ولادیم آقای لرزه کاتیف خرمزه لبی. بله. همه از بله بله. پس 5-6 تا بادی چی دن آن و منه بیت داشت. منه. گذاشتم از اون از آخر دکوب گیت داد. چه استیگان گوشی که؟ مایسکی مه؟ مایسکی. آره شیرسکیم چه دلی باله؟ راست چیکی شیرسکیم؟ منه. منه. آقای گذاشتم منه. بله. اسپات خانه گذاشتم دنبالم تو دادن. گذاشتم یه آمیان گیت کنده. بله میدادن صوت مسیتی سخنگ بودیس. آه. میدادن. شود شود تن آقای. بله پاتسوس کسونه نه ده؟ پاتسوس بله. بله پاتسوس ل. ارتوله. بله چه سالی بزرگ. بله اونا قلب کی چپ آگم بله ارتوله. منه. 11 میلیون نه. بر جای ده. بر جای. اوزن یک کوزن نیچ بلیگ بیاره شونگه. یک کوزن. ماشینه مه. ها. نمره نیچی که مگه ماشین. کیم بیتی؟ چی خواستی دیگه؟ آخری لی بدم؟ 360 برو من چه؟ 360 بدم؟ ها 360 برو گه. 360 بدم؟ آن بیت آم آخری دن دیگه دیگه. ماشینه مون بدم لیونگه خبر دارم زاکی. آه. آن بیت آم آخری دن از اش پلیم باخس. باخت کوریده؟ هم اش 360 بدم واکی. منه. خیلی دور رامز بودیم کلیک زار رامز. یا خواست چکادیم ولی؟ یا توختت تری توختت تری نه که. من آقای مزه اصلا آن هیچیم. یه خشم سوزم سوز. کنک آلیز نخت آلیز میو. بو بزگه دولت تامانن. آلدلر گه ولی آلدلر 100 میلیون می کریدیت گه. آها. کریدیت اگرپان بزگه 100 میلیون می کریدیت آرپاله. بو سنجار که مزه مال آموز. آها. اگرپان بزگه 100 میلیون کریدیت تاش بیرون. آها. بیرون من شد بیرون کردیک سنجار شرط نامه کبیده آقای شرط نامه آرکالی 100 میلیون لیکریدیت که. خلا تاش بیرون کبیده. آقای من آلانگی مالیس آلینگ دو. بزگه بز تنلاب وزی بزگه یا خانمی کردی بیا دن. ترکیه کم بز مدل نه نه سونی آشل قوی مدل یا یا اونا کنن نوارد بز کیلو دی اوکی دیده کیورین یا نه او بکن باسه تلفن خورسی کیورسی 45 مین دیوده اوکی یا فیو سیگه یا نه اوتی برامز 43 مین اتی برامز خروش مین اقبیه دارد 43 مین اتی برده من 45 مین یا مین نمیم نیچ کی دالی گی بردیز 43 مین 350 دن تپا اوکی اونا قنه 48 47 پاتولوگ باشه نخت که آسیزه چون اقبیه برلاد 43 مین راز مزید شکلیم اکم راز مزید گیرات مالیزی آتی راز با بیاد آمیز که برای که تابسین ده خان لیه باقما بلا باقما زوردادل اوکی باقش کده ات کارم اگه الله راز بسید من عادی مثال تمن عادی بلگیلیسی با اکم زنه من شنقه شنقه اوکی خقلر که دو آخ بویلی رحمه از دیگه اوکی حقیقت گپر گرنگیز شو الله برکستم بیرسن از اوکی مالا ناب چکشد اوکی اوکی مالا ناب چکشد بول آب چکشد اوجه بسید کپ کوره تنلا خویگه مست بو کوره 10 میلیون سو بو کوره 11 میلیون نبره که نره که قرآن هیچ بلاغ برس اونو 12 یارم میلیون قبلا دادم. 12 یارم؟ خدا سب دادم بس. خدا سب دادم بس. آره. وقتی پلیم سال 80 دیزنه. خدا پلیم. اونی شده. پس خمس پلیم.
12 yarım denegen bunisi. 12 yarım denegen. Nişte baş bu da 12 baş mı 17 baş mı? Bu da mı? 15 dediydik. Şuna kadar. 15 baş. 15'te 20 metre aşağı kadar. Bunisi ne kaçına kadar veririz? Hakikaten siz gel kadar dinleyin de. Bunisi gerçi. Yapıştır ve etin, maza kırılsın. Okey, bu mallacı. Bitti joyda mı? Joyda. Bir joyda? Bir joyda olgan odamga. Mana preliminar o'ylar. Biz tepada turamiz, ular pastda. On beş mas, on to'rt yarim qilib bersang. On to'rt yarim naqa bera olasizmi? On to'rt yarim. On to'rt yarimdan o'rta olar. Bular ancha katta yirik mollar, biz prosta tepada turamiz. Mana. Mana hurmatli obunachilar, bular aka astatga mollar, partiyadan qolganlari. Mana angiz, okey. Mana angiz. Taroziga nech bilan qo'yasiz? Taroziga 42 mingdan boshlanadi, okey. 45 minggacha. Taroziga 42 mingdan 45 minggacha. 42 mingga qo'yganmiz. Xo'p. Naqdga, ta'minotga, prisisniyaga qanaqa? Farqi yo'q, okey. Naq o'zgarmaydi. Bir xil. Anaqada prisisniyaga 12% endesni korxona bo'lsa 12% endesi o'ziga o'tib ketadi. Keyin aka o'tiga. Mabodo men bilan masalan Qurbon hayit kelsa o'tsa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, bo'ladi. Xo'jagadan so'radik. G'aybulla Qoraqaga savol berdik. Ehsonni trivazini tortib olish, tortib olsa mumkin ekan. Tarozga. Mana. 42 mingdan taroziga ta'minotgan berar ekanlar, prisisniyaga bemalol pul haydab olishingiz mumkin. Aka, shohli mollarni. 42 dan chiqarib berdik hozir. Bular qolganlari ham vaqt o'zgarga yetibdi-a. Mana ana kichkintoy mollarimiz borki, mana ko'rasiz. Kichkin-kichkin mol deydi. 13 milliondan qo'yganmiz mashinani bu yerda. Mana mana bo'yinda qarang, ko'rasiz. Kirishni qarasiz. Mana hurmatli obunachilar. Ular prosta bu yerda turibdi-da. Chiqsa boshqacha mollar bular. Talla bemalol. Mana. Olishingiz mumkin. Nariga uzun aka. Ha, toza sementa. Nima bular? Nariga qarang. Voy, bu qo'rqmas ekan-ku. Erkaklar qotdi akasiga ham. Sport to'shlanib qoldi. Mana. Mana shohli mollarni qarang, bo'yinni qarang, bo'yinni. Kerishayotgani qarang. Voy jonivor. Alloh rozi bo'lsin. Voy, mana qarang. Anu lan ma bilan oq kichkina-kichkina bo'lib turganlar. Mana bularni ichida. Ha, mana bularni sekin yetib kelyapti mashinaga. Bular ham? Ha. Bular anu partiya sotilmasdan o'zi olib qo'yganlari. Yo'q, buni yaqinda olib kelganman, Xudoy bo'ldimi? Atkormaga ushlaymiz biz. Ha, mana shunaqa bir 2 oydan keyin mashinasini ko'rasiz-da. Xudo xolasa, okey. Mana sabr ekan-da. Mana, qarang mana. Nima qarang? Sifat qarang. Mana hurmatli obunachilar. Ana orqadan qani. Turg'urchi. Shohli mollarni. Orasi. Mana bemalol ta'minotga kredit chiqarib olishingiz mumkin. 42 mingdan 45 minggacha ekan. Narxnomada. Mana. Mana sizlar. Hammalarni kutib qolamiz, o'rtoqlar. Kelinglar, ishingiz bitadi. Siz xoh naqdga oling, xoh prisisniy, xoh davlat tomonidan beriladigan imtiyozli kreditlarga ham ishingiz bitadi. Mana sizlarga. Suvda halol sunnat-a. Sog' salomat bo'linglar. Nima deymiz? Video to'xtamizmi? Video to'xtasiz. Film tugasiz. Hammamizga nasib qilsin shunday buqalarni boqib olish, sotib olishlar. Ta'minotga ham beriladi, hurmatli obunachilar. Mana juda zo'rlari kelgan. To'liq ma'lumoti Xudo xolasa berdi degan umiddamiz. 10 million pulingiz bo'lsa ham cho'chimay kelaveringlar. 12 millionlik bo'lsa ham kelaveringlar. 14 million bo'lsa ham kelaveringlar. Toza preliminar o'yinlardan olib chiqib ketasizlar. Sog' salomat bo'linglar, e'tiboringiz uchun rahmat. Film tugadi.